iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi joriy yilning yanvar oktyabr oyida o'zbekistonning markaziy osiyo davlatlari bilan savdo aylanmasi haqida ma'lumot berdi e'tibor qiling unga ko'ra qo'shni mamlakatlar bilan tashqi savdo hajmi 15.2% ga o'sib 5.9 milliard dollarga yetgan shu bilan birga mintaqa mamlakatlarga eksport 2.5 milliard dollarni import esa 3.4 milliard dollarni ko'rsatdi endi savdo aylanmasiga e'tibor qaratsak qozog'iston bilan 3.7 milliard dollarni tashkil qilib eksport hajmi bir butun o'ndan bir milliard dollarga import hajmi esa ikki butun o'ndan olti milliard dollarni tashkil qilgan qirg'iziston bilan esa eksport hajmi yetti yuz yetmish ikki butun o'ndan sakkiz million dollarga dollar dollar import hajmi esa ikki yuz o'n yetti butun o'ndan bir million dollarga yetgan turkmaniston bilan tashqi savdo aylanmasi olti yuz o'n to'rt butun o'ndan million dollarni tashkil etib shundan eksport hajmi bir yuz yetmish butun o'ndan olti million dollarga import hajmi esa to'rt yuz qirq uch yarim million dollarga chiqqan tojikiston bilan tashqi savdo aylanmasi 539.8 sa million dollarni tashkil etib eksport hajmi 405.6 million dollarga import hajmi esa 134.2 million dollarga yetganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi